Kunlardan bir kuni yosh Thomas Edison maktabdan uyga qaytib, onasiga o'qituvchi bergan xatni tutqazadi. Ona ko'zlarida yosh bilan xatni ovoz chiqarib o'qiydi. Sizning o'g'lingiz Daho. Bizning maktab uning uchun kichiklik qiladi. Bu yerda unga biror narsa o'rgatishga qodir o'qituvchi yo'q. Iltimos, unga o'zingiz ta'lim bering. Onasining vafotidan ancha vaqt o'tib, Edison o'z asrining eng buyuk ixtirochilaridan biriga aylandi. Ko'p yillardan so'ng, u oilaviy arxivlar orasidan o'sha xatni tasodifan topib, unda quyidagi so'zlarni o'qiydi. O'g'lingiz aqli zaif bola. Biz uni boshqa o'quvchilarga qo'shib ortiq o'qita olmaymiz. Shuning uchun uni uyda mustaqil o'qitishingizni tavsiya etamiz. Ushbu so'zlarni o'qigan Edison bir necha soat xo'ngirab yig'laydi. So'ng o'zini o'nglab, o'z kundaligiga quyidagi satrlarni yozadi. Thomas Alva Edison aqli zaif bola edi, ammo qahramon onasining sa'y-harakatlari natijasida u o'z davrining eng buyuk daholaridan biriga aylanib, tarix sahifalariga kirdi.